Chiqarib sherdami? Kecha gapirgan gapini oldi. Agar o'zgarish qilmasa, men sizlarga oldinga aytayapman. Bir oyda buni ham ishta olaman. Menga bundaqa moliya kerak emas. Hammasini haydaydi moliyada o'tirgandagi. Bitta Astrogorskiy degan qani olishibdi rais. Qani mo'g'inlaring san? Usmonov san ham tur. Men mutlaqo noroziman. Butun elda oldida aytayapman. 3 oyda ichida hamma 4 ta o'nga ham ishta olaman. 3 marta olib tashlayman. Yangi bolalar odamlar qo'yaman. Mana ko'ryapsizlar, yangi vazirlar qo'yapmiz. Bu yil ko'rasizlar, yana ko'p vazirlarda ishta olaman. Xalq menga ishonib qo'ydimi? Prezidentning vakili birinchi rayonda, shaharda, viloyatda u odamda aytganini xohlaslaring ham, xohlamaslaring ham qilishlaring shart. Prezidentning vakolatiga kirayotgan kadrlarni bironta tergov idorasi chaqirsa, o'sha kuni jinoiy javobgarlikka tortaman o'zim shaxsan. Ana shuni hamma bilinglar. Fevraldan hamma elchixonani yopaman. Hamma elchixonani yopaman. Kelib mana shu tarzga munosib bo'lsalaring, borib elchi bo'lasizlar. Bo'lmasa menga kerak emas. Yangi elchilarni qo'yaman. Президент говорил о реальном положении дел в стране. Однако есть некоторые опасения. Опять-таки, говоря об этом всем, президент Мирзиёев пользовался тем же таким приказным тоном, давая некую перчинку авторитаризма во всем. Charchaganlaring yo'qmi? Yo charchadlaringmi? Charchagan bo'lsa tanaffus. Rostini aytinglar. Chiqarib sherdami? Kecha gapirgan gapini oldi. Agar o'zgarish qilmasa, men sizlarga oldinga aytayapman. Bir oyda buni ham ishta olaman. Menga bundaqa moliya kerak emas. Hammasini haydaydi moliya.